Assalomu alaykum, bizni uzoq yaqindan kuzatgan aka-ukalarimiz, kanalimizga xush kelibsizlar. Mana bugun biz Hozmak magaziniga keldik. Hozir ko'p aka-ukalarimiz so'ragan ekan, Shpaklovka, Dekatriv narxlarini biling deb aytgan ekan. Aboy narxlarini ham bilib o'tamiz shu o'rinda aka-ukalar. Hozir bilayqan Shpaklovka, Dekatrivlar qancha bo'lyapti? Buni Shpaklovka narxini bilamiz aka-ukalar. Nesim bo'lyapti bular? 45 so'm. 25 kiloga 45 so'm. Nechinchi sort bu? Birinchi sort buni. 45 so'm 25 kilosi. Yana arzon bo'ladi-a? Pishitlari ham bor, javob buni. Buni javob deb pishitlari ham bor deb aka-ukalar. Yana arzon bo'ladi bizning kanaldan kelsa. To'g'rimi, brat? Yana dekatriv deganda. Mana aka-ukalar. Dekatriv so'ragan aka-ukalarimizga mana lubay rangidan bor. Bu qanday? Zakazmi, nima? Zakaz qo'yish, zakazni qurib kelamiz. Metr kvadratini biladi, necha kelamiz, necha metr kvadrat. Endi qanday sotilyapti? Metr kvadrat sotiladimi? Qanday sotiladi? Buning biri sotil 130 so'm. 130 so'm, 130 so'm ekan, bir sotili necha kilo bo'ladi? 20 kiloliq bo'ladi, 10 kvadratga yetadi. 20 kiloligi 10 kvadratga yetadi aka-ukalar. Dekatriv so'ragan aka-ukalarimizga. Aka nima biz? Mana vada ham so'mka kaska so'ragan aka-ukalarimizga. Biz bilamiz kilosi qancha. Kilo sotiladimi? Kilo sotiladimi? Nima sotiladi? Sotil sotiladi. 10 kiloliq, bunlar 20 kiloliq. Aha. Mana 10 kilolarda 50 so'mdan boshlanib to 75 so'mgacha bor. Ha, 10 kilolarga 50 so'mdan 75 so'mgacha bor, ha? Ha. 50 so'm, 60 so'mliklarga pufakilik qo'shamiz, 70-75 liga qo'shmasang bo'ladi. Ha. Orqa kiymasi uchun kiyim. Aha, tushunarli. Bolga suyamayapti. Bular 85 dan boshlanadi bunolar. 85 so'mgacha bor. 85 so'mga 20 kiloliga ekan bular. 20 kiloliga 85 so'm ekan. Ha, 130 so'mgacha. Shunday aka-ukalar, va kraska narxini bilamiz edi. Atraklar qancha bo'lyapti? Atraklar 3 litrligi 100 so'm bo'lyapti. 3 litrligi 100 so'm bo'lyapti aka-ukalar. 4 litrligi 130 so'm bo'ladi. 4 litrligi 130 so'm bo'ladi atrakaskalar buni. Birinchi sort bo'ladi hammasi. Birinchi sort ekan. Birinchi sort bo'ladi. Mana bu yerga gaplar aka-ukalar. Qo'limizdan kelgancha hay narxini ham bilyapmiz. Kommentarda fikrlaringizni yozingizda shunga qarab video qilib chiqaramiz. Endi aboylar narxini bilamiz aka-ukalar. Mana aka-ukalarimiz aboy xizmat magaziniga keldik. Hozir narxini ham bilamiz. Aytib o'tganmiz aka-ukalar. Jetka aboy aboylar narxini keyin mana shu nimadan so'ragan aka-ukalarimiz ko'p bo'ldi. Laminat so'ragan aka-ukalarimiz ko'p bo'ldi. Bu laminatning ham narxini bilamiz aka-ukalar. Har xildan bor. Hay, video davomida ko'rasizlar. Ha, bundan sal to'qirog'ida. Ha, ana keyin bor. Buni bu yoqda jetka aboylar. Yoshlar bob aboylar mana. Gulli. Ham uyga chiroyli chiqadi, ham uyni chiroyli ko'rsatadi ichini. Bu qancha bular? Buni birinchi ret? Uchrada 180 so'm, yana arzon bo'ladi. Ha, buni bir ret, ikki ret, buni 3 ret, buni 3-chi ret buni. 180 so'mdan ekan, 10 metr, ha? 10 kvadrati 180 so'm ekan aboydan. Aka-ukalarimiz so'rayapti, mana masalan qaysi guli chiroyli bo'lsa sizlarga shu nimasidan olasizlar masalan buni. Ko'rib turganingizmi mana? Albatta obunachilarimiz uchun buni qo'ldan kelganicha so'mga qilib narxini va bilyapmiz aka-ukalar buni. Gulning xohlagan gullaringizdan bor. Bu tarafda. Birinchi marta borganmiz. Mana ostdan gulam chiroyli ekan. Mayli. Boqsimat uyda yarq qiladi-da. Chiroyli ular. Keyin yoshlarga ham shuni tavsiya qilardim. Buni shu nimalar chiroyli chiqadi, adashmasam. Uyda rangini o'chadi. Xo'p, mana uchrayotdan keyin bu uchrayotchi tog'a. Bu uchrada bonusi 230 so'm, yana arzon bo'ladi. 230 so'm ekan bular. 10 santimetrlik. Mana bular 230 so'm ekan aka-ukalar. Masalan, mana bunday kimgadir qora sibit yoqadi. Mana
İçinde 10 santimetrelik 4 tane 5 de katolu var eken. Abi benim dertlerim yok. Bundan ki... Tamam. Bana kurdular. Bana kurdularız mı bana? İşte bitirirken böyle çoğu çağırmakta. Bana bu sıbıtlara mı çıraylar kavukalar? Bana bu sıbıtlara mı çıraylar? Hayırdır materyali bu? Haması Belarus'ya. Belarus sana materyali kavukalar. Zeki hem rahatsız ki uzayam rahatsız. Kim bu sıbıtlardan var eken bana? 230'ım dediniz. Yani arzam buladı. Ha bu arzon bula. Bunisi 280 so'm. Bu chekkada ko'hnuniki 90 so'm. Ya arzon bula. Bu ko'hnuniki akvakalar nechta dedingiz? 90 so'm. 90 so'm. Nechi kvadrat bu? 5 kvadrat. 90 so'mdan. Mana. Qaysin nima guli ma'qul bo'lsa shu gulidan ma'qulligingizda. Keyin bu kraskalarni ham narxini aytib o'tsangiz shu o'rinda. Atroqlar 120 so'm. Nechta litrligiga? 4 litr. 4 litrligiga 120 so'm ekan. Nechchi sort bu? Bu 2-chi sort. 2-chi sort ha. Birinchi sortlarichi? Birinchi sort xomadimizda. Nechta turadi? Bular 125, 130. 4 litrligiga? Shunarli. Men jelezniy kraskalar bor, drakullar. Bularmi? 90 so'm, ha. 190 so'm ekan. Bular garantiya? Ha, 5 yil garantiya. 5 yil garantiya deyapti aka ular. Laman kraskalar degan bular. Bu nimaga ish beradi? 130 so'm. Jelezni ham, keyin nimaga deryam degan bular. Ha, toqdagi ham tegmirga ham. Keyin arzon kraskalar ham bor mana 50 so'mdan 45 bo'ladi. 50 so'mdan arzon kraskalar nechta litr bular? 3 litr bor, 4 litr. 3 litr, 4 litr aka ko'rdilar. Xo'p, keyin dekorativ demak jetni. Jetka bo'y. Jetka bo'ylar qancha bo'ladi bular? Jetka bo'ylar 5 kiloligi 260 so'm. Ko'proq olsangiz 250 bo'ladi. 5 kilosi 260 so'm, ha? Ko'proq olsangiz arzon bo'ladi ko'plar. Kim bular kliylarichi bular aboylaringizda? Kli ichida. Kli ichida bo'lsa chinam. Bu aboylarning kraskasi. Qayerda? Hello ular. Mana aka-ukalar ko'rib turganlar. Bu kli, bular kli, ha? Bittasi qanchaga jetadi bir pachkasi? 5 rulonli. 5 rulonli. Bundagi aytganda 5 rulonni nechi kvadrat bo'ladi? 50 kvadrat. 50 kvadratga jetar ekan bir pachka olsalar shundan. Ko'rib turganlaringizdan. Kim buni olasi? Nima baliqlaringiz? Baliqlar 20 so'm, yana arzon. Baliqlar 20 so'm aka-ukalar, ko'rib turganlaringizdek. 20 so'm yana arzon bo'ladi ekan. O'nliqlarchi baliqlar? Ular 18 so'm, 15 so'm. Ha. Baliqlar bor tashqari. Keyin pulingizlarni bir nonni ham bir-biriga o'tak. Laminatlar 180 dan 130 ga. 180 dan 130 ga davr ekan. Nimasi buni? Nech metrligi? Kvadrati. 1 kvadrat, ha? 180 dan 130 ga davr ekan 1 kvadrati. Ha, turistki 150 rossiyski 130 ga. 130 kitayski ekan 1 kvadrati. 150 rossiyski ekan. Qanday? Xo'p, keyin bularni so'raymiz mana aka-ukalarimiz. Pulingiz, xo'p, pulingizlar qancha bo'lyapti mana aka? Nimani aka? Pulingizlar 7 xili bor 12 so'mdan. Yana arzon bo'ladi. Bular shu nima aytganingizda kelgan aka? Ha, nima dedingiz? Foldiki. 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 Bular patologiyniki mana ular. Bular nechta dedingiz? 12 so'm 11 dan beramiz. Nechi metr bu? 2,5 metr. 2,5 metrligi 11 so'mdan berar ekan ko'kalar. 11 so'mdan sotilyapti ekan. Mana qaysi sibitdan xohlasalar, sibitdan bor. Keyin mana nimalar bor? Mana baget so'rab aka-ukalarimiz, xotin aka, bu nechi so'm? Bular 10 so'm, arzon bo'ladi. Bir donasi 10 so'm. Bir donasi musim ekan arzon bo'lar ekan ko'kalar. 7 so'mligi bor, 6 so'mligi bor, 5 so'mligi bor. Ha, chechkida bilan qaysi sivit ma'qul bo'lsa sizlarga shu sivitdan bor ekan ko'kalar. Yaxshi arzon ko'radi. Yaxshi desin. Chi, bak. Mana salafanlar qancha bo'lyapti? Salafan 7 so'm 6 dan beradi. Salafanning metri 7 so'm ekan 6 so'mdan berar ekan. Mana shunaqa gaplar ekan ko'kalar. Nima deymiz?
Xo'p, nima deymiz akokalar? Sizlar bilan hayot demaymiz. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha, videorolikimiz o'zini yaxshilab yetdi. Sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Kommentariyada fikrlaringizni yozish esdan chiqmasin. Like ni bosib, abzalni esdan chiqmasin.